Chiroyliligini. Yopinib o'laydi, yangi ro'molni. Pensiya ham buyursin, nasib qilsin. Shunday bo'lsin nasib. Shunday bo'lsin. Pensiyalarga chiqdik. Nasib qilsin, ha. Pensiya yoshlamang, olib turing bo'lmasa. Ololmayman. Mana shuni ushlab turasiz. Mana, men ham oxiri nima meni nimalarga to'g'ri keldi. Indamay turmay turib olaylik. Menga o'xshab nogiron bo'lib Tug'ilgan o'tirmang. kuningiz bilan, pensiya to'ylaringiz bilan nasib qilsa, nasib qilsin. Rahmat, rahmat. O'ranib, chiroyli bo'lib yuring. Voh, voh, ranglarini qarang, Bunday rahmat. chiroyli. Rahmat. Voy, baraka toping. Rahmat. Taqdir qilsin, nasib qilsin, pensiya to'ylar olish, Rahmat. pullarni olib Sizlarni yo'llar. ko'rmasin iloyim. Baraka toping. Ana issiqqina chiroyligini. Mana buni ham buni o'rab keldim. Ta ko'ring tashlab, qaysi yoqsa shuni. Bu ham Yo'q, men buni olmayman. a buni nimaga? Bilmayman, shu yoqdi. Yoqdimi? Ha. Boshqa bergan yaxshi, shu yaxshi. Buni Qaysi? bunisi yaxshi, o'zingizga O'sha, berganingiz yaxshi. Berish. Mana, mana. Mana. Shunday. Mana chiroyli oldim, olib turing mana. Mana. Shunday. Qo'llaringizdan Ha, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Rahmat, rahmat. Pensiya to'ylaringiz bilan tabriklayman, nasib bo'lsa. Shunday, onangizni boshiga sog' salomat bo'ling, nasib qilsin Xudoyim. O'g'lingizni boshiga ham nasib bo'lsa yana. Qarang, Ra'no xonim. Qo'l ko'tarib qo'ying. Mana bergidan, bergin. Shunday.